Sharqiy Turkistonda nima gaplar, To'g'ril bey? Sharqiy Turkistonda ertami kechmi Turk qirg'ini boshlanadi. Yagona yechim u yerdagi qardoshlarimizni qism-qism Turkiyaga joylashtirmoq. Fikringizga qo'shilmayman. Sharqiy Turkiston Turk dunyosi uchun strategik muhim rol o'ynaydi. Unda yer osti tabiiy boyliklari ko'p. Xitoy u yerga o'tish zonasini qurmoqda. U yerdagi qardoshlarimizni Turkiyaga olib kelsak, Sharqiy Turkistonni abadiyan qo'ldan boy bergan bo'lamiz. Yodingizda bo'lsa, Talas jangida Abbosiylar bilan birga Turkiya otalarimiz birgalikda Xitoyliklar ustidan g'alaba qozonishgan edi. Afsus, bugun Abbosiylar ham yo'q, o'sha yurti xalqi uchun kurashgan mard otalarimiz ham yo'q. Bugun Xitoy Sharqiy Turkistondagi Uyg'ur birodarlarimizga xohlaganicha zulm qilyapti. Biz ularga ham nasabda, hamda islomda birodarmiz. Ibn Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Musulmon musulmonning birodaridir. Musulmon musulmonga zulm qilmaydi va musulmon birodarini dushmanga topshirib ham qo'ymaydi. Kim birodarining hojatini chiqarsa, Alloh ham uning hojatini chiqaradi." Kim musulmonning tashvishini ketkazsa, Alloh ham uning qiyomat kunidagi tashvishini ketkazadi. Kim musulmonning aybini berkitsa, Alloh qiyomat kunida uning ham aybini berkitadi, deya marhamat qildilar. Yana boshqa bir hadislarida: Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, qarindoshchilik rishtalarini mustahkamlasin, dedilar. Demak, bizni poyimizga ikki hissa tushadi. Ham qarindosh, ham musulmon birodar qatori Sharqiy Turkistonlik Uyg'ur birodarlarimizga ko'proq yordam berishga burchlimiz. Oldingi videoda Uyg'ur birodarlarimizga qarshi Xitoy siyosatini qo'llagan va unga qarshi chiqqan davlatlar sonini aytib o'tgandim. Bugun sizlarga shu davlatlar haqida batafsil aytib o'tmoqchiman. Eslatib o'taman, bu ma'lumotlar 2019-yilning yoz oylarida tarqagan. Ba'zi manbalarda hozirgi kunimizga qadar Xitoyni qo'llagan davlatlarning soni 50 taga yetdi deb yozilgan. Lekin bu 50 ta davlatning soni haqida aniq ma'lumot topa olmadim. Shuning uchun oldingi aniqroq bo'lgan ma'lumotlardan foydalanamiz. 22 mamlakatning elchilari asosan G'arb mamlakatlari BMTning inson huquqlari bo'yicha kengashiga murojaat qilib, Xitoyni Uyg'urlar va boshqa musulmonlarga qarshi ommaviy qatag'onni to'xtatishga chaqirgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 1 millionga yaqin Uyg'urlar va boshqa musulmonlar qayta tarbiyalanish lagerlarida saqlanmoqda. Ushbu ro'yxatda quyidagi davlatlar joy olgan: Avstriya, Belgiya, Buyuk Britaniya, Germaniya, Daniya, Irlandiya, Islandiya, Ispaniya, Kanada, Latviya, Litva, Lyuksemburg, Niderlandiya, Yangi Zelandiya, Norvegiya, Finlandiya, Франция, Швейцария, Швеция, Эстония, hamda Япония. Ko'rib turganingizdek, ro'yxatda asosan g'arb mamlakatlari joy olgan. Birorta ham musulmonlar mamlakati yo'q. Saudiya Arabistoni, Rossiya va yana 35 ta mamlakat Xitoyning Xinjiang mintaqasidagi siyosatini qo'llab-quvvatlash uchun BMTga xat yuborishgan. Ushbu ro'yxatda quyidagi davlatlar joy olgan: Angola, Belarusiya, Boliviya, Burkina-Faso, Burundi, Venezuela, Gabon, Demokratik Respublika Kongo, Zimbabve,
Kamboja, Kamerun, Komori, Eritreya, Kongo, Kuba, Laos, Myanmar, Rossiya, Shimoliy Koreya, Togo, Filippin, Janubiy Sudan. Hozir bu mamlakatlarning 22-tasini sanab o'tdik. Endi bularni qolgan 15-tasi faqat musulmon davlatlarini sanab o'tamiz. Jazoir, Bahrayn, Misr, Qatar, Kuvayt, Nigeriya, Birlashgan Arab Amirliklari, Ummon, Pokiston, Saudiya Arabiston, Turkmaniston, Tojikiston, Suriya, Sudan, Somali. Ha, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bu davlatlarning aksari inson haqlari buzilgan va qoloq davlatlar. Ularning ba'zilari Xitoyning iqtisodiy yoki siyosiy sheriklari. Nahotki biz o'sha Uyg'ur musulmonlarini qo'llagan 22 ta g'arb mamlakatlari chalik ham bo'la olmasak. Abu Said al-Hudriy roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Qaysiki biringiz yomonlikni ko'rsa, uni qo'li bilan tuzatsin. Agar qo'li bilan qaytarishga kuchi yetmasa, tili bilan qaytarsin. Bunga ham kuchi yetmasa, qalban yomon ko'rsin. Bu esa iymonning eng zaif darajasidir", dedilar. Ha, to'g'ri. O'sha davlatlar iqtisodiy zarar ko'rishlaridan qo'rqsa, eng kamida o'z birodarlariga qarshi guvohlik bermasdan sukut saqlab qo'ysalar bo'lardi-ku. Savbon roziyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi: "Kun keladiki, xalqlar sizlarga xuddi yirtqich hayvonlar o'z o'ljasiga tashlangani kabi tashlanadilar." Shunda sahobalar so'rashdi: "Yo Rasululloh, nima o'sha vaqtda bizni sonimiz oz bo'ladimi?" Nabiy sallallohu alayhi va sallam javob berdilar: "Yo'q, aksincha, u kunda sizlar ko'p bo'lasizlar, lekin dengizni ko'pigi kabi bo'lasizlar. Alloh dushmanlaringizdan sizlarga bo'lgan qo'rquvni olib qo'yadi va sizlarni qalbingizga vahnni joylab qo'yadi." Sahobalar so'rashdi: "Ey Allohning rasuli, vahn nima?" Nabiy sallallohu alayhi va sallam javob berdilar: "Dunyoga bo'lgan muhabbat va o'limga bo'lgan nafrat. Lekin hadisda kelganidek, foydasiz ko'pik kabi bo'lib qolganmiz." Sahobalar davrida 300 ta, 500 ta yoki 1000 ta musulmonlar butun ummat uchun turib berishgan. Biz bo'lsa aksincha ko'pmiz, lekin foydasiz. Bu ham yetmaganidek, o'z birodarlarimizga xiyonat qilishdan ham toyilmay qoldik.